biz To'labay va Nargizani taklif qilamiz. Charchamang. Charchadik hokimiyatga, rahbariyatga arava so'rab. Charchadik. Mana shu bizni bugungi Qurbon hayit bilan sizni chin yurakdan opajon tabriklayman. Ushalmagan mana orzungiz hech kimni nasib aylamasin avvalan. Ko'rmagan araba odamlar qolmadi, rahbariyat qolmadi. Lekin baribir biz bir tan bir jon ekanmiz. Mana shu nogironlarni ijtimoiy himoya qilish markazi tomonidan joniga orom kirganidan xursandmiz. Iya, olmay kanlik qarasam bor. Rahmat sizlarga. Nargizaxon keling qani o'zingiz harakat qilib. Birinchi marta Nargizaxon hamisha hasa tayoqda o'tirganlar. Birinchi marta keling qani rahbariyatingizni oldiga bir keling. Mani oldimga bir keling. O'zi harakat qiling. Nima dedi? Nargizaxon. Qani bunoyasi? Oldida. Nasib bo'lsa, ko'pliginiga ham harakat qilaman. Inshaalloh nasib bo'lsa. To'g'ri, men sizga sal kichkinaroq ekan, lekin ilojim yo'q edi. Resim katta shu bugun menga shu arava nasib qiladi. Shu arava bilan hech bo'lmasa ko'chalarga chiqaman, aylanaman. Yod qilgan edim, mana kadrga yetdim. Bu o'tirishlarimizni Alloh tushimga so'rgani kirgan edi. Shu bugun shuni hattoki ustozim Saltanat Tursutovni qanday? Ustozni shu bugun shu yerda ko'rib, men aytdim Alloh